Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Elbek Nabiyev va bugun biz Amerikan YouTube uchun ajoyib gaming yo'nalishini ko'rib chiqamiz. Bu yo'nalishda 100% telefon orqali qilsa bo'ladi va hech qanday muammolarsiz monetizatsiyaga ulab pul ishlash mumkin. Agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qani ketdik. Biz hozir ushbu kanalda analiz qilamiz. Ko'rib turishingiz mumkin, bu yo'nalish Stickman Party deb nomlanadi. Stickman Party yo'nalishida ushbu mashhur o'yin bor, 4 kishilik. Shuni o'ynaydi va 16 minut, 15 minut, uzog'i 20 minut video tayyorlab joylaydi. Video nomlarini ko'rishimiz mumkin. Stickman Best Managers Tournament deb yozgan. Video nomlari bir xil. Hamma videosini bir xil nomlagan va prevyusi ham juda yorqin, chiroyli chiqqan. Buni prevyusini bemalol siz ChatGPT yoki Gemini orqali yasashingiz mumkin. Kelinglar ko'ramiz, video o'zi qanaqa. Demak, video shunaqa animatsiya bilan boshlanadi. Buni bir marta yasab olgan sun'iy intellekt bilan. Mana boshlanib ketdi. Xuddi o'sha o'yinda ekran zapis qilib o'ynagan bitta o'zi yolg'iz. Bu o'yinda o'ynab, keyin o'qigan. Kerak joylarni qirqib qo'ygan. Ko'rib turibsiz, bitta mishka bor, bu kompyuterda o'ynabdi, lekin bu telefonda o'yini. Sizda kompyutermi, telefonmi umuman farqi yo'q. Bemalol bu o'yinda o'ynashingiz mumkin. Ko'rib turibsiz, bitta yolg'iz o'zi o'ynayapti, 4 kishilik emas. Bemalol botlar bilan birgalikda o'ynash mumkin. Asosiy mazmuni shu, o'yinda qiziqarli qilib o'ynash kerak va yutishingiz kerak. Videoni uzun bo'lishi uchun kamida 20 minut o'ynashingiz kerak. Shunda kerak joylarni qirqsangiz 10-15 minutga tushib qoladi. Bunaqa videolarni tayyorlashni men albatta bu videoda o'rgataman. O'zi bu kanalda monetizatsiya bormi, pul ishlaydimi deyishingiz mumkin. Mana biz saytga tashladik bu kanalni. Monetizatsiyaga ulangan, mana channel monetized, reklama aktiv ekan va bir oyda taxminiy daromadi $4,500 tashkil qilyapti. Sababi prosmotrlar juda yaxshi, o'yin yo'nalishiga ko'p pul to'laydi va videoni davomiyligi uzun. Va bu yo'nalish bo'yicha shogirdlarimizning natijasini ham ko'rsataman. Ko'rib turibsiz, yangi ochilgan kanal, endi 5-6 kun bo'lgan, lekin shunda ham 40 mingta prosmotr olishga ulgurgan, layklari ham yaxshi va 129 ta obunachi to'plangan. Bu yangi kanal va yana bitta shogirdimizning kanali. Bu ham sekin-asta monetga tayyor bo'lyapti. Yaroqli tomosha vaqti ham 2000 taga yaqinlashib qolgan. Bu yo'nalishda bizning shogirdimiz atiga 3 kun ichida kanalni aktivini bomba qilib birdaniga ko'tarilib ketgan. Ko'rishimiz mumkin, bu yo'nalishda natija qilish juda ham oson. 3 kunlik natija ustoz, Stickman Party yo'nalishi deyilgan kursimizda shunga o'xshagan gaming yo'nalishlari biz batafsil o'rgatamiz. Bu yoqda ham 25 mingta bo'lgan. Xullas, bunda shorts qilsa ham bo'ladi, uzun video qilsa ham bo'ladi. Juda yaxshi ketadi. Ko'rib turibsiz, yangi kanallar ham yaxshi. Eng muhimi qaranglar, shogirdlarda skrinshotini ko'rsatyapman. 3-funksiya, ya'ni kanal tarixi bo'lmish eng qiyin joyi ham bu yo'nalishda bemalol bir oyga qolmay yonadi. Ya'ni musiqiy yo'nalishlardan ko'ra ancha xavfsiz va yaxshi sanaladi. Hammaga telefonda boshlamoqchi bo'lganlarga aynan shu gaming yo'nalishlarga o'tishni tavsiya qilaman. Qani do'stlar, bo'lmasam telefon orqali bu yo'nalishni qanday qilish kerakligini o'rgataman. Endi telefon orqali bu yo'nalishda noldan o'rganamiz. Birinchi o'rinda biz o'yinni yuklab olishimiz kerak. Buni bemalol Play Market yoki App Store'dan Stickman Party deb yozsangiz chiqadi. Mana shu o'yin, aynan shu rasm. O'yin bu yoqda 500 milliondan ortiq yuklangan. Agar sizda Android yoki iPhone bo'lsa, bemalol shu yerdan yuklasangiz bo'ladi. Lekin Android uchun buni mod versiyasi bor, ya'ni ichidagi pullar cheksiz bo'ladi, reklama chiqmaydi va barcha kiyimlari, mashinalari ochiq bo'ladi. Agar siz telefoningiz iPhone bo'lsa, oddiysini yuklang, lekin Android bo'lsa, men buni o'zim o'ynaydigan mod versiyasini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. O'shasini o'ynaganingiz ancha yaxshi do'stlar. Endi o'yinga kiramiz. O'yinga albatta ekran zapisda yoqib kirishimiz kerak. Bemalol siz as screen recorder yoki telefoningizni o'zini ekran zapis qiladigan ilovasini ishlatsangiz bo'ladi. Do'stlar, mana o'yinga kirganingizda yoshingiz tanlanadi. Albatta biz 18 yoshdan kattaroq yoshlarni kiritishimiz shart bekka. Pastdagi yashil tugmani bosamiz va o'yinga kiradi. Men o'yinda ovozini yo'q qilib qo'ydim, xalaqit bermasligi uchun. Xullas, shunaqa o'yin chiqadi. Biz bu yoqdan 3-bo'limni tanlaymiz. Ya'ni to'rnament degan bo'lim bor. O'zi 1-2 o'ynasalaring tushunib ketasizlar. Bu 4 kishilik o'yin, ya'ni bitta telefondan 4 ta qo'l bilan o'ynasa bo'ladi. Biz yolg'iz o'zimiz video olamiz botlar bilan. Shunga birinchisini tanlaymiz, qizil rangda. Va bu yoqda ikkinchisini Championship bo'limini tanlab olamiz.
va nechta o'yin bo'lsin deyapti. Biz imkon qadar uzun video olishimiz kerak, 9 tani tanlaymiz. Endi bu yoqda har xil kichkina o'yinchalari bor, qiziqarli. Shu o'yinchalarni 9 ta tanlab olishimiz kerak. Masalan, 1, 2, 3, 4, 5, 6 o'zingizga yoqqanini tanlab oling. Va mana o'yin boshlanadi. Ready go deydi. Biz buni o'ynab yutqizib qo'ymasligimiz kerak. Imkon qadar qiziqarli o'ynashimiz kerak. Arvoh qo'yapti. Bu o'yin shunaqa ekan. Mana do'stlar, o'yin tugadi. Men yutdim. Do'stlarimni yeb qo'yishdi, lekin menga teginisha olmadi. Mana endi shunaqa raqsga tushadi. Qaranglar, ballarda umumiy ochkoni e'lon qiladi va xuddi shu joydan biz skrinshot olishimiz kerak. Xuddi shu joyni biz preview yasash uchun skrinshot olamiz. Bunaqa skrinshot bizga bir marta kerak bo'ladi. Shu bilan sun'iy intellekt orqali o'zgartirib previewlarni yasaveramiz. Xuddi shunaqa joy chiqsa, siz ham skrinshot oling va keyingi o'yinga o'tadi. Bu tank ekan. Xullas 9 ta o'yin bor. Shunga o'xshagan o'yinlar juda ko'p. Hozir vaqtni cho'zmaslik uchun montaj jarayonini ko'rsataman. Siz kamida 20 minut o'ynang, o'yiningiz tugab qolsa 9 ta o'yin, yana xuddi shunday boshqatdan championshipni tashkil qilib 9 tani o'ynab olishingiz kerak. Shunda oxirida uzun video yasash uchun yetarlicha vaqt yig'iladi. Endi esa bizga CapCut kerak bo'ladi. Biz buni o'ynab ekranga zapis qilib oldik. Endi esa CapCut Pro'ni ishlatamiz. Men CapCut Pro'ni sotib olib ishlataman. Agar siz oddiy CapCut emas, funksiyalari ochilgan CapCutni xohlasangiz, uni ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. CapCutga kirib new videoni bosamiz va galereyamizga olib kirib ketadi. O'zimizga kerakli o'sha ekran zapis qilib olgan o'yinimizni tanlab addni bosamiz, ya'ni qo'shamiz. Xullas mana men shu videoni tashlab oldim. Albatta videoni formatini CapCutni pastidan o'tkazib, aspekt ratioga kirib 16 ga 9 da tanlab qo'yishimiz kerak va птичкani bosamiz. Mana e'tibor bering, bu yoqda o'yinda mana bu joydan boshlangan, ya'ni chempion joyiga kirib boshlab ketilgan. Ekranini keraksiz joylar kesib tashlangan. Siz ham xuddi shunday qilib, keraksiz joylar bor bo'lsa, splitni bosasizda va chap tarafini tanlab turib delete'ni bossangiz, chap tarafi o'chib ketib qoladi. Xuddi shunday siz o'yinga kirganingiz, tugmalar bosganingizda kesib tashlang. Xuddi shu kubik joydan o'yinni boshlasangiz bo'ladi. O'yinda o'zini ovozi yetadi. Agar bepul musiqalardan ham foydalansangiz bo'ladi. Musiqalarni ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Bu yerda ham xuddi shunaqa o'yinlar o'ynalgan. Navbat bilan o'ynab chiqaverasiz, boshqacha sirlari yo'q. Shunchaki o'sha o'yin tugab qolsa, yana boshqatdan o'yinni boshlashingiz kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa bu yoqda bolalar ko'radi asosan, oxirida kim yutadi, qanaqa o'yin o'ynayapti, shunga qiziqishadi. Shuning uchun bu o'yin trenddan qolmaydi. Uncha-munchaga avtorskiy prava tushmaydi, chunki o'zingiz o'ynab kontent qilyapsiz, birovning videosini o'g'irlamayapsiz va stabil daromad qilasiz. Bu videoni shu kerak joylarni kesasiz asosan, montaji juda ham oddiy va oxirga o'tib olsak, oxirdan ham bironta kerak joylari bo'lsa, shunday qo'lingiz bilan kesib tashlasangiz bo'ladi, shunday yurgizib. Demak, tushundik, montaji qiyin emas. Shunchaki siz bu o'yinni qiziqarli qilib o'ynashingiz kerak. Demak, endi tepadan bosamiz. Full HD ga o'tkazib qo'yamiz formatini va 30 FPS ni bosamiz. Eng pastini bo'lsa 40% qilib qo'yamiz bitrate'ini va eksportni bosamiz. Bizning videomiz tayyor bo'ladi. Kutib turamiz va video tayyor bo'lgach YouTube kanalimizga yuklasak bo'ladi. Agar siz YouTube kanaliga to'g'ri video yuklashni bilmasangiz, YouTube kanalimga men video darslik qilganman. Videoni to'g'ri joylash deb, o'sha darslikni ko'rib bemalol videoyingizni to'g'ri optimizatsiya qilib yuklasangiz bo'ladi. Endi esa videoyimizga preview yasashimiz kerak, ya'ni obloshka. Buning uchun biz Gemini'ga kiramizda Create Image'ni bosib olamiz va plusni bosib galereyani tanlaymiz. Galereyamizdan o'sha screenshot qilib olgan rasmimizni tanlab olamiz. Mana rasm joylandi. Endi bunga buyruq beramiz. Promptda bemalol o'zbek tilida yozsak bo'ladi. Men promptimni yozdim. Barcha personajlarni o'ziga xos 4 xil jangchi qilib kiyintir va o'ziga xos effektlar ber. Oyoq osmondan bo'lib qolgan personajlarni bir tekis qilib ber. Ularni tagidan ballar raqamlarini ham har xil qilib ko'paytirib qo'ydim. Bu promptimni ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Demak, buyruqni beramiz. Mana do'stlar, bizga juda ham zo'r qilib preview yasab berdi. Ko'rishimiz mumkin, 4 xil personaj, biri robotga o'xshaydi, biri samuray, biri muzli, biri yashil. Juda ham zo'r yasab berdi. Buni save qilib olamiz va xuddi shunday qilib keyingi safar ham tepadagi mana rasmimizni tanlab olamiz, screenshot qo'yganimizda xuddi shunday buyruqni beramiz. U har safar har xil previewlar yasab beradi. Yuqoridagi promptimizda tashlasak bo'ldi. Buni boya aytgandek Telegramdan topasizlar.
O'ylaymanki, bu video sizga foydali bo'ldi. Agar siz Amerikan YouTube'da yanada chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, mening Elbek Nabiyev nomli Telegram kanalimga qo'shilib qo'ying. Kanalda havolasi videoni ostida, kommentariyada va opisiyaniyada bo'ladi. Elbek Nabiyev deb yozsangiz ham chiqadi. Men misol uchun bu kanalda juda ham ko'p narsalarni, strategiyalar o'rgataman. Har hafta jonli efirlar qilib, soatlab sizga savolingizga javob beraman. Videoni qachon yuklash kerak, qaysi vaqtda yuklansa yaxshi prosmotr oladi va shunga o'xshash barcha sirlarni o'rgataman. Do'stlar, undan tashqari shu va shunga o'xshagan juda ham ko'p yo'nalishlarni noldan o'rgatib, Amerikan YouTube'dan qanday natija qilish kerakligini qadam-ba-qadam o'rgatgan YouTube Start noldan nomli kursim bor. Bu to'liq telefon uchun. Kelinglar shu haqda sizlarga ma'lumot beraman. Bu yerda men juda ham ko'p hamma narsani o'rgatganman. 50 tadan oshiq darslar bo'ladi. CapCut Pro'ni sotib olish, qanday montaj qilish kerak, qanday Amerikan kanal ochish kerak, sozlash kerak, YouTube Studio bilan qanday ishlash kerak, to'g'ri video yuklash, Amerikan kanal Amerikan nomer sotib olish, mualliflik huquqi, xavfsiz musiqa topish, Swift, AdSense, qanday pul yechish kerak bankdan. Shularni hammasini o'rgatganman. Jonli efir bor, kanalda to'g'ri sotish, IP adresini tekshirish va o'zbek kanaldan pul ishlash ham o'rgatilgan. Bu yoqda eng zo'r trenddagi telefondagi yo'nalishlar qo'shganman va yana qo'shilib boradi. Hozirgiga o'xshagan yanada zo'r yo'nalishlar bor yo'qda. Undan tashqari barcha savollarga javob beriladi. Bizda mentor bor alohida, texnik muammolarga yordam, maslahat va tavsiyalar bor, YouTube'da strategiyalar o'rgatilinadi. Undan tashqari 3 oy guruhda savol-javob imkoniyati bor. Mentor bilan kursdoshlar muhiti bo'ladi. Ya'ni siz boshqa natija qilgan Amerikan youtuberlar bilan bitta guruhda o'qiysiz. Va albatta mentor nazorati bor. Kursimiz asl narxi 597 ming so'mdan sotilgan. Aslida bunaqa kurslar raqobatchilarimizda 2-3 million, 4 million bo'ladi. Lekin biz ancha arzon qildik. Ammo lekin kurs narxi hozir aksiyada 449 mingga ketyapti. Ancha arzonga olsanglar bo'ladi. Lekin aprel oyidan keyin bu chegirmamiz tugab qoladi. Agar qiziq bo'lsa, bizda Dahojon adminimiz bor. Shunga yozib, Elbek Nabiyev nomidagi kartaga to'liq o'qisangiz bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, batafsil kommentariya yozishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.